Assalomu alaykum. Qatarda o'tayotgan jahon chempionati ham toborozining qizg'in pallasiga kirib bormoqda. Aksariyat terma jamoalar play-off yo'llanmasini 3-chi turda hal qilish imkoniyatiga ega bo'lib turishibdi. Demakki, qaymog'i hali oldinda. Hozir esa o'zining ancha qizg'in, muhokamali va joiz bo'lsa, munozarali mavzulari bilan diqqat markazida bo'lgan 2-chi tur haqida gaplashamiz. Qatarning mundialga tayyorligi tahsinga sazovor, ammo mamlakat terma jamoasi haqida bunday deb bo'lmaydi. Boiski, Felix Sanchez shogirdlari 2-chi turda ham mag'lub bo'lishdi. Mezbonlar mundialda Sadio Manesiz ishtirok etayotgan Senegal terma jamoasi bilan ro'baro kelishdi va 3-1 hisobida imkoniyatni boy berishdi. Oqibatda Qatar jahon chempionatlari tarixida guruh bosqichining dastlabki 2 turida mag'lubiyatga uchragan ilk terma jamoaga aylandi. B guruhida kutilmaganda Eron uyg'ondi va bir emas, bir nechta yulduz futbolchilarga ega bo'lgan Wales terma jamoasini mag'lubiyatga uchratdi. Ha, chindan ham o'sha kuni forslar ajoyib o'yin namoyish etishdi. Hisob ham shunga monand 2-0. Walesning himoyasi uchrashuv oxirigacha dosh bermadi. Eron esa xushtak ovozi yangraguncha jon jahdi bilan gol uchun harakat qildi. Qit'adoshlarimizdan raqibdan cho'chimaslik evaziga ishonchli natija. Nihoyat, Argentina terma jamoasi va uning muxlislari uchun ham Qatarda quyosh sharaqladi. Jamoa Meksikani ishonchli 2-0 hisobida mag'lubiyatga uchratdi. Yodingizda bo'lsa, turnir boshlanishidan avval ikki azaliy raqibning o'zaro shaxmat taxtasi oldida tushilgan surati e'lon qilingan edi. Shundan kelib chiqib aytadigan bo'lsak, bu galgi yurish aynan Messi tomonida bo'ldi. Futbolchi qiyin kechayotgan uchrashuvda o'z goli bilan hisobni ochdi. G'alabani kafolatlagan golga esa assistentlik qildi. Messi gol urdi-yu, Rosariodagi oddiy ko'chalardan birida mana bunday shovqin-suron yuzaga keldi. Ana endi ko'ring rekordlar u qoyilmaqom natijalarni. Demak, Messi futbol afsonasi Diego Maradona'ning terma jamoa safidagi 21 o'yindan iborat rekordini takrorladi. U ketma-ket 5ta mundialda golli uzatma amalga oshirgan ilk futbolchiga aylandi. Shuningdek, Leo 4ta gol bilan 2006-yildan buyon mundiallarda jarima maydonchasi tashqarisidan urilgan gollar soni bo'yicha eng yaxshi natijani qayd etdi. Rivaldoga tegishli bo'lgan 5ta goldan iborat umumiy rekordga esa yana bir qadam qoldi. Biz Messini shuncha alqayapmiz u, boshqa tomondan uni do'pposlashga tayyorlar ham bor ekan. Gap shundaki, Meksika bilan o'yindan so'ng g'alabani nishonlayotgan Leoning oyog'i yerda yotgan raqib jamoaning libosiga tegib ketgani aks etgan lavhalar tarqaldi. Bundan dilxira bo'lgan meksikalik boks yulduzi Saul Canelo Alvarez "Men uni topolmasligimni xudodan o'tinib so'rasin" deya izoh qoldirdi. Keyinchi, keyin nima bo'ldi deysizmi? Kimsan boks afsonasi Mike Tyson Canelo degani Messiga tahdid qilganmish. Agarda u Messiga qo'l tekkizgudek bo'lsa, men yillar osha yana ringga qaytishimga to'g'ri keladi deya javob qaytardi. Hozircha Messi va uning Argentinasi haqidagi gap-so'zlar shulardan iborat. Aytgancha, mazkur guruhning boshqa ishtirokchilari Polsha va Saudiya bahsida Shesnining qahramonligi evaziga polyaklar 3 ochkoga ega bo'lishdi. Arablar esa masalani 3-chi turda hal qilish imkoniyatiga ega. Musobaqa favoritlaridan biri Fransiya amaldagi chempionga xos o'yin namoyish etyapti. Didier Deschamps shogirdlari 2-chi turda ham g'alaba qozonib, keyingi bosqich yo'llanmasini naqd qilishdi. Faranglarga 2-1 hisobida mag'lub bo'lgan Daniyada esa biroz qiyin bo'lsa-da imkoniyat saqlanib qolgan. Demakki, bu guruhda ham 2-chi yo'llanma uchun shiddatli kurash kechishi shubhasiz. Darvoqa, hamma Messi va Ronaldo haqida gapirayotgan bir paytda mundialga o'z raqobatchisiz kelgan Mbappe o'z ishini qoyillatyapti. Futbolchi mundiallarda urgan gollar sonini 7taga yetkazib, Messi va Ronaldoga yaqin keldi. Qolaversa u Qatardagi jahon chempionatida ketma-ket 2 marta uchrashuvning eng yaxshi futbolchisi deb topildi. O'z golini O'zbekiston bayrog'i oldida nishonlagan Mbappe yanada mashhurroq bo'ldi desek mubolag'a bo'lmaydi. Y guruhidagi gigantlar to'qnashuvi 1-1 hisobidagi durang bilan yakunlandi. Ham Ispaniya, ham Germaniya g'alabaga loyiq bo'lsa-da, hal qiluvchi 3 ochko ikki tomonga ham nasib etmadi. Biri boshqasiga imkoniyat qoldirgandek go'yo. Nachora, futbol uchun natija adolatli bo'ldi. Tantana esa 3-chi turga kechiktirildi. Bu natija Ispaniya uchun normal bo'lsa ham, Germaniya uchun yetarlicha yoqimsiz raqamlar yuzaga keltirdi. Nemis mashinasi qatorasiga 8-chi rasmiy o'yindirki, ularning bittasida qizil furiyani mag'lub etgan xolos. U ham bo'lsa, o'rtoqlik uchrashuvida. Bundan tashqari Germaniya tarixda birinchi marta jahon chempionatining dastlabki 2 turida g'alaba qozona olmadi. Shuningdek, nemislar 2022-yilda o'tkazilgan 8ta rasmiy uchrashuvlarining hech birida o'z darvozalari daxlsizligini saqlab qolisha olmagan. Jahon chempionati kubogi uchun asosiy da'vogarlardan biri bo'lgan Braziliya Shvetsariyadan 1-0 hisobida ustun kelib, muddatidan avval play-offga yo'l oldi. Jamoa Neymarsiz ham tartibli va ishonchli o'yin namoyish etgan holda
kutilgan natijani qo'lga kiritdi. Chiroq o'chib qolgan o'yinda Casemiro o'z goli bilan jamoasi joniga ora kirdi. Ha, to'g'ri eshitdingiz. Hatto 220 milliard dollar sarflagan Qatarda ham bunday holat kuzatilib turadi. Hey, chiroqni yoqvoringlar, Qatarda dedim. Messidan farqli olarak Ronaldo jamoasi bilan uzoqroqqa boradigan bo'ldi. Portugaliya 2-chi turda Urugvaydan 2-0 hisobida ustun keldi. Uchrashuvdagi ikkala golga ham mualliflik qilgan Bruno Fernandes esa o'yinning eng yaxshi futbolchisi deb e'tirof etildi. Ronaldoning personal muxlislari birinchi gol aynan uning hisobiga yozilmagani, aslida 7-chi raqam egasi tepishi kerak bo'lgan penalti esa Cristiano almashtirilgach belgilangandan biroz xafa bo'lishgandir balki, lekin muhimi natija ekanini Ronaldoning o'zi ham ta'kidlagan. Xullas, bosimdan xalos bo'lgan Santos va uning jamoasi ehtimoliy raqib haqida bosh qotirayotgan bo'lsa ajab emas. Har 4 yillikning eng yirik futbol bayrami tobora qizib bormoqda. Shunday ekan, grantlarning qoqilishidan tortib, kutilmagan g'oliblar, rekordlar va sensatsiyalarga tayyor turavering. Bizda Qatar 2022 kundaligi rukuni davom etadi. Xabardorizning ijtimoiy tarmoqlardagi rasmiy sahifalariga obuna bo'ling va ayni kunlarning eng muhim voqeligi hisoblangan Jahon chempionati bellashuvlari hamda Mundial atrofidagi qiziqarli yangiliklarni biz bilan birga kuzatishda davom eting.